Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugun xudo xolisa juma, 24-dekabr va bugun oxirgi dekabr kursimizning oxirgi kuni. Hozir xudo xolisa sal turib sertifikat beramiz. Xudo xolisa o'quvchilarimizni oq yo'lga kuzatamiz. Oqibot qilib berib deganda, endi biz har gal har bir kursda biz demo shotda o'quvchilarimiz bilan olayotgan bilimni praktika qilib savdo qilamiz. Va bu o'sha har kursda davom etadi va har kursda har xil natija bo'ladi. Masalan, qaysidir oyda bu kursda 20% qilganmiz o'rtacha daromad, qaysidir oyda 5% qilgandirmiz, qaysidir oyda 7% qilgandirmiz. Qisqasi, buni hisobotini biz yuritmaymiz, faqat bu bolalarga praktika va o'z kurslari bilan birga savdo qilib, natijani ko'rishlari uchun maqsad qilingan bu praktikani. Va bu galam mana demoda biz savdo qildik. Bolalarni ko'z oldida tahlil qilib, ko'z oldida zelka ochdi va bolalar o'z ko'zi bilan natijalarni ko'rishyapti. Bu ham aksiyada, ham tilla, neftda, valyutada, ya'ni qaysi bizani o'rgatgan strategiyamiz bozor tahlili va bu bozor tahlili xolasiz kriptovalyutada ishlatasiz, xolasiz aksiyada ishlatasiz, xolasiz valyutada ishlatasiz, xolasiz neft, o'sha tilla va kumush va shu kabi tovar xomashyo birjasida ham ishlatsangiz bo'ladi. Xullas, bu kursga dekabr 21 yilgi kursga natijani hozir sizlarga ko'rsatmoqchiman. Bu demo shotda, real emas. Bu demo shotda va mana 10 juma kundan boshlab biz teoriyani tugatib savdoni boshladik. Biz juma kuni valyutadan boshlab savdo qilgan bo'lsa, mana hozirgi natija $1000 bo'ladi. Endi shot demo shot bo'lgani uchun eski shotlarni hisobga olganda bu 48 000 edi balans. Endi 48 000ga $1000 bu 2% kelishdan 2% bo'ladi. 2% mana valyutada savdo qilibmiz. Undan tashqari biz seshanba kuni aksiya bozorida ham tahlil qildik va aksiya bozorida tahlil qilganimizda biz 6 ta instrumentni bitta dars jarayonida tahlil qilishga muvaffaq bo'ldik. Adashmasam 48 ta instrumentning ichidan tanlab, o'sha 6 tasida savdo qilindi. Ya'ni 48 tadan qolganida signal bo'lmadi, nojoiz joyi bo'ldi. O'shanga, o'shanda bor yo'g'i 6 ta instrumentdan savdo qilishga yaxshi sharoit deb bildik, signal ko'rdik va savdo qildik va uni natijasi mana ko'rasizlar 694%, ya'ni seshanba kuni, bugun eslatib o'taman, bugun juma, seshanba kunga savdo qilganimizdan hozir kunning natijasi mana 694% bo'ldi. Hali bozor ochilgani yo'q, balkim bugun hozir yana o'sadi yoki sal tushadi, no hozirgi vaqt bo'yicha Toshkent vaqti bilan 642 ga holat bo'yicha mana shu natija bo'ldi. Bu ya'ni hisobga olsa, mayli bunisida 694 bo'lsa, ikkinchisida 2 bo'lsa, 2 dan sal oshiqroq bo'lsa, sho'padasiga olsa 5 bo'lsa ham daromad bor va bu daromad bolalar aytganimdek o'quvchilar o'z ko'zi bilan o'zining ishtirokida qilingan savdoga asosan erishildi. Ya'ni kursda olgan bilimiga asosan erishildi. Endi esa men sizlarga bitta narsani e'lon qilmoqchiman. Bu menimcha O'zbekistonda hech kim hali qilmagan bo'lsa kerak, chet elda ham balkim ko'p joyda qilmagandir, balkim qilgandir, unisi endi keyin bilamiz. Qisqasi, yanvardagi kursda o'qiydigan o'quvchilarimizga e'lon. Yanvardagi kursda o'qigan o'quvchilarimiz, ya'ni to'liq o'qigan o'quvchilarimiz, yanvardagi o'quv kursida masalan, hammasini o'sha to'liq qilinganlarning summasini biz jamlaymiz va uni hozirgi o'sha kurs bo'yicha dollarga qiymatini o'giramiz. Endi tasavvur qiling, masalan 15 million 100 million pul tushdi. Va hozirgi kursga o'giramiz, masalan agar hozirgi kursga o'girsa, masalan tasavvur qiling 9000 nechta bilan dollar bo'ldi. Biz o'zimizning shaxsiy puldan realni shot ochib qo'yganmiz. O'sha realni shotga o'shanga teng summani biz depozit qilamiz. Va birinchi kundan boshlab, hali sizlar o'quvchilar hech narsani bilmagan vaqtdan boshlab biz sekin ularga birinchi tushuntirmasdan dars boshlansa ko'zini oldi savdoni boshlaymiz, keyin dars o'tishni boshlaymiz. Va bu har kuni davom etadi va bilimni borgan sari bolalar o'zi ham aralashib bilimni savdo qilamiz. O'sha pulda u pul yana qaytarilmaydi. Realni pul bo'ladi, ya'ni bu realni depozit realni pul bo'ladi va uni qiymati, ya'ni qaytarib o'taman,
yangi o'quvchilarni to'lagan puliga teng bo'lgan qiymat bo'ladi. Ya'ni nechta yangi o'quvchi bo'lsa, o'shalarni pulini qo'shib chiqqanining qiymati. Buni to'g'ri tushunasizlar, sabab bizda qayta o'qishda ekan va qayta o'qigan o'quvchilar ham bor. Ular endi qayta o'qigani uchun pul to'lamagani uchun u pul hisobga kirilmaydi va bu summani 2 hafta davomida savdo qilamiz, xuddi shu kabi va natijasini o'sha juma kuni oxirgi dars kuni natijasini fikserat qilamiz. Keyin o'sha natijasini fikserat qilgandan keyin foyda qismi qancha tashkil qilsa, uni bizga chiqarishga beramiz. Chiqarish xarajatini ham ko'rsatamiz, ya'ni qanaqa bo'ladi chiqarish xarajati, ya'ni O'zbekistonga kelib tushishigacha bo'lgan xarajatni ham qilamiz. Keyin o'sha olingan pulni konvertatsiya ham qilinadi. Konvertatsiyani ham ko'rsatamiz va qolgan summa so'mda qancha bo'lsa, o'shani bizga o'sha yanvar oyida yoki keyin fevral oyida bo'lsa, fevral oyida o'sha kursda yangi o'qigan, to'lab o'qigan o'quvchilarning soniga bo'lamiz va o'shalarga beramiz. Qayta o'qiyotgan o'quvchilar xafa bo'lmaysizlar. Endi bu yengilik yangidan bo'lgani uchun o'sha yangi o'qigan o'quvchilarning o'rtasida, ya'ni o'sha oyga to'lagan o'quvchilarning o'rtasida bo'lishamiz. Bu sizlarga hech qanaqa majburiyat yo'q. Ya'ni ziyon bo'lsa sizlarga hech qanaqa majburiyat yo'q. Ammo foyda bo'lsa sizlarga bir bonus, keshbek deydimi? Sizlarni, ya'ni to'lagan, o'qishga to'lagan pulingizni bir qismi qaytib kelish imkoniyati paydo bo'ldi. Va yana qaytarib o'taman, bu o'zingizdan shaxsiy mablag'dan. Bizda YesInvest litsenziyali broker sifatida, litsenziyali firma sifatida biz bilasizlar, hech kimdan naqd pul olmaymiz, hammasini shotga o'tkazamiz. Shotdagi pulga aloqasi yo'q. Uni solig'ini to'lab bu hammasi anaqa, bu shaxsiy o'zingizning mablag'ingiz hisobidan sizlarga bir bonus tariqasida shu narsani joriy qilamiz. Xudo xolisa yangi yildan yangilik bilan shunaqasi ishlaymiz. O'shanga xullas o'qimoqchi bo'lganlar qo'shilinglar, sizlarga yana bir imkoniyat paydo bo'ldi, undan ham yaxshi imkoniyat, ya'ni boshidan realni savdoda ishtirok etib va xudo xolasa duoda bo'lsanglar, natijasini ham olib, o'zingizga to'lagan pulingizni bir ozgina qismini bo'lsa ham qaytarib olish imkoniyati paydo bo'yapti. E'tiboringiz uchun rahmat. Kursimizga qo'shilinglar. Yes Invest shiori bor. Pul ishlash kerak. O'shanga avvalambor investitsiya qilib, pulingizni ishlatib, investitsiya qilib, o'zingizga investitsiya qilinglar. To'g'ri investor bo'lishni, to'g'ri savdo qilishni o'rganinglar. O'zbekiston fond bozori, chet el fond bozorida aktiv ishtirokchi sifatida aylanib, o'zingizning kapitalingizni ko'paytirishga harakat qilinglar. E'tiboringiz uchun rahmat. Kurslarda ko'rishguncha, sog' bo'linglar.